Bizning baxtimiz farzandlarimiz bilan to'lib bo'ladi. Ularning kulgusi, shirin so'zlari bizni doimo yashashga undaydi. Agarda ularning jonlari og'rib qolsa bormi? Dunyo ko'zlarimizga tor bo'lib ko'rinadi. Quvonchlarimiz zumda g'amga aylanadi. Assalomu alaykum, efirda gap chiqdi talk show'si. Assalomu alaykum azizlar, bizning bugungi mavzuimiz bolamni emlatishdan qo'rqaman. Chunki nima uchun ayrim ota-onalarda emlash haqida aynan mana shunday fikrlar mavjud. Biz esa mana shu vaksinatsiya haqidagi barcha taxminlar va haqiqatlar haqida so'zlashish uchun bugun talk show'imizda yig'ildik. Aynan bu mavzuga qo'l urishimizga sabab esa Telegram manzilimizga yetib kelgan bir murojaat bo'ldi. Demak, e'tiboringizni monitorga qaratamiz. Marhamat. Assalomu alaykum. Hozir sizlarga hayotimdagi bir voqeani aytib bermoqchiman. Ikkinchi farzandimni 2019-yilning 8-iyulida 3 oyligida poliklinikada 3 xil kasallikka qarshi emlashdi. 2 kun issig'i 38 darajagacha ko'tarildi. 3-chi kun bo'lsa tong saharda sudurgi berib qoldi. Tez yordam chaqirdi, lekin tez yordam kelishini kutmasdan o'zimiz shifoxonaga olib bordik. Shifokorlar harakat qilishdi, lekin afsuski hech qanaqa foyda bermadi. So'ngra surishtiruv boshlandi. Uyimizga tuman sistem vakili kelib, poliklinika shifokorlarini, hamshiralarini ayb yo'ligini aytishdi. To'g'ri, bu Allohi ishi. Men hech kimni ayblamoqchi emasman, lekin shundan keyin emlashga, vaksinatsiyalarga qanaqadir qo'rquv paydo bo'lgan menda. Qo'rqib qolganman, lekin birinchi farzandimni barcha previvkalarni vaqtida olganman. Hech qanaqa yomon ta'sir qilmagan. Mana audio murojaatni eshitdik. Ana endi sizlarimizga tashrif buyurgan mehmonlarga yuzlansak ham bo'ladi, to'g'ri Madina? Bobur, keling, dastlab pediatrimiz Muborakxon Sadriddinovaga so'z navbatini bersak, umuman mana shu fikrga munosabatingiz qanday? Siz mutaxassis sifatida nima deya olasiz? Assalomu alaykum, avvalambor. Aytmoqchi bo'lganim, bu bolani vaksinatsiya qilishdan oldin dastlab yaxshilab tekshirish kerak edi. Nevropatolog ko'rigidan o'tish kerak edi. 2 oy bo'lgunicha bolada progressiv nevrologik buzilishlar bormi, yo'qmi, ularni hammasini tekshirib, keyin vaksinatsiyaga ruxsat berilishi kerak edi. Umuman qanday holatlarda bolalarga emlashga ruxsat berilmaydi? Bundan tashqari, o'zi vaksinatsiyaga absolyut va vaqtinchalik qarshi ko'rsatmalar bor. Absolyutlarga bu kiradi. Agarda oldin olgan vaksinatsiyasiga allergik reaksiyalar yoki anafilaktik reaksiyalar yoki o'tkir reaksiya bola ko'rsatgan bo'lsa, vaqtinchaligiga bu kiradi. Progressiv nevrologik buzilishlar. Bu nevropatologda davolanib, keyin ruxsat beriladi. Yoki infeksion yoki somatik kasalliklarni o'tkir davrida. Ular tuzalgandan keyin 3-14 kundan keyin ruxsat beriladi vaksinatsiyaga. Nega ota-onalar vaksinatsiyadan qo'rqishadi yoki buni nojo'ya ta'sir etadigan harakatlari bormi? Vaksinalarni ha, nojo'ya ta'sirlari bo'ladi. Qanaqa hollarda? Buni aytib o'tish kerakki, bu vaksinani birinchi bo'lib sifatiga bog'liq bo'ladi. Bir в некоторых случаях. Ba'zi hollarda. Ba'zi hollarda vaksinani qilingan texnikasiga bog'liq bo'ladi. Ba'zi hollarda bolani o'zini salomatligiga bog'liq bo'ladi. Mana sifatiga bog'liq dedingiz. Uzr aytaman, so'zingizni bo'lib qo'ydim. Sifati deganda bu nima tushuniladi? Qaysi davlatda ishlab chiqilganligigami? Yo'q, bu bir xillarda vaksina ishlab chiqarilgandan keyin uni olib kelishi o'zini temperaturasi bo'ladi, harorati, sharoiti bo'ladi. Ularni agarda buzilgan bo'lsa, vaksinani sifati buziladi. Sostav vaksina meniyatsa. U ko'zga ko'rinishi mumkin, ko'rinmasligi mumkin. Agarda sifati o'zgargan bo'lsa, yaxshi ko'rinsa, uni srazu darhol olib tashlanadi. Darhol olib tashlanadi. Agarda ko'zga ko'rinmaydigan bo'lsa.
unda Muborakxon, mana birdaniga 3 ta kasallikka qarshi bolani emlash mumkinmi? Mana shunday holatlar ham bo'ladi-ku, to'g'rimi? Ha, bu 3 ta kasalligi deganingizda AKDS ichida. AKDS. Da. Lekin bilasizmi, Muborak opa, hamma muxlislarimiz ham, hamma ota-onalarimiz ham AKDS tushunchasi ostida 3 ta kasallik borligini hatto bilishmaydi ham, to'g'rimi? Chunki hamma ota-onalarda ham ilmiy savodxonlik mavjud emas. AKDS bu atsorbirovna koklyushna difterinna stolbnyachna anatoksin. Ichida ko'k yo'tal, bo'g'ma i stolbnyak. Stolbnyakka qarshi vaksinalari bor. Vaksinalari bor. Lekin biz VOZ bo'yicha ishlaymiz, UNICEF bo'yicha ishlaymiz, nationalniy standart bo'yicha ishlaganimizda buni aytishadiki, 2 oylik, 3 oylik bolaga biz qilishimiz mumkin pentavalentni vaksina, одномоментно. Pnevmokokkovaya vaksina i 2 kapli OPV i rota. Bu vaksinalarni olganida pentani o'zini ichida 5 ta kasallikka qarshi bo'ladi. Rahmat. Endi esa Toshkent shahar sanitariya epidemiologiya xizmati immunoprofilaktika bo'limi mudiri Vazira Mutalovaga ham yuzlanamiz. Biz sizdan vaksinatsiya, ya'ni emlash haqidagi statistikalarni tinglashga hozirmiz ayni fursatlarda. Assalomu alaykum. Mana hozirgi bugungi mavzu albatta hozirgi kunda juda ham dolzarb bo'lgan. Aholi o'rtasida ba'zi bir vaksinaga nisbatan qo'rquv paydo bo'lgan paytda juda yaxshi ko'tarilibdi. Mana hozir Muborakxon aytib o'tgandek, vaksinalarimiz asosan bizda umuman dunyo bo'yicha bu vaksinatsiya har bir davlatni o'zini sharoiti, o'zini iqlimi hamda shu qo'yilgan oldiga qo'yilgan maqsadlardan kelib chiqqan holda ular o'zini milliy emlash kalendarini qabul qiladi. Albatta, bu emlash kalendarlarini qabul qilishda hamda emlashlarni amalga oshirishimizda bizga bu xalqaro tashkilotlarimiz, ya'ni Gavi tashkiloti, Jahon sog'liqni saqlash tashkiloti, UNICEF xalqaro tashkilotlarini tavsiyalari bor. Ular o'zini tavsiyasini beradi, lekin har bitta davlat o'zidan kelib chiqqan holda ushbu tavsiyalarni amaliyotga tatbiq etadi. Bugungi kunda bizni milliy emlash kalendarimizga binoan hozirgi kunda farzandlarimiz tug'ilgan kunidan boshlab 13 xil yuqumli kasallikka qarshi emlash ishlarini bepul amalga oshirilmoqda. Vazir opa, bu vaksinatsiyalar o'zimizda ishlab chiqariladimi yoki xorijdan olib kelinadimi? Bugungi kunda bizni davlatimizda vaksinalar ishlab chiqarilmaydi. Bu vaksinalarning hammasi o'sha boshqa ishlab chiqaruvchi boshqa davlatlardan, xorij davlatlaridan keltiriladi. Aynan bu 13 xil yuqumli kasalliklarga qarshi vaksinamiz davlatimiz tomonidan markazlashgan holda UNICEF tashkilotining hamkorligida bizning davlatimizga kirib keladi. Vazir opa, yana bir savol hozir tug'ildi. Mana shaxsiy klinikalardan biz pulga xarid qilishimiz mumkin vaksinalarni, to'g'rimi? Davlat poliklinikalarida esa biz ularni bepulga olamiz. Lekin mana ko'pchilik pulga sotib olsa ham shaxsiy klinikalarga borib xarid qilishadi. Bu qanchalik to'g'ri? Umuman ularni o'rtasida farq bormi? Bugungi kunda bizni aholimiz demokratiya deymiz. Bizni aholimiz o'zini sharoitidan kelib chiqqan holda o'ziga tanlash huquqiga ega. Shuning uchun ham ba'zi ota-onalarimiz albatta biz hozir aytib o'tdim 13 xil yuqumli kasallikka qarshi bu vaksinalar davlatimiz tomonidan hozir aytib o'tildi, sovuqlik zanjiriga rioya qilingan holda bizni o'sha aynan emlash punktlarimizga yetib boradi. Va bu bepul emlash bilan bolalarimizni ta'minlab kelmoqdamiz. Bu demokratiya borligi uchunmi yoki bo'lmasa poliklinikalarga ishonchsizlik bo'lgani uchunmi? Ba'zi bir paytda mana bizda nima? Hozirgi kunda yetib o'tishi mumkin vaksinalarni tanlashadi. Yevropada ishlab chiqarilgan vaksina, Hindistonda ishlab chiqarilgan vaksina yoki Xitoy davlati ishlab chiqarilgan vaksina. Ularga bizni aholida qanaqadir uncha ishonchsizlik bo'ladi-da. Bu juda ham noto'g'ri narsa. Bu Xitoy davlati ishlab chiqariladimi, Amerikada ishlab chiqariladimi yoki bo'lmasa Hindiston davlati ishlab chiqariladimi? Bu vaksinalar ishlab chiqaruvchi zavodlar hammasi Jahon sog'liqni saqlash tashkilotini sertifikatiga ega. Ya'ni ularni nazoratida. Har bir etap, har bir yo'nalish ularni nazoratida ishlab chiqariladi. Va bugungi kunda bu ishlab chiqarib bizning davlatga kirib kelayotgan bu vaksinamiz ham o'sha tender deymiz, davlat tenderlaridan o'tib kirib keladi. Jahon sog'liqni saqlash tashkilotining nazoratida xavfsizligi kafolatlangan bo'ladi. Elakdan o'tkazilib, olib kiriladi. O'tkazilib kirib keladi.
Lekin shunga qaramasdan bizni davlatimizda kirib kelgan har bitta vaksinamizga yana qaytadan uni xavfsizligiga kafolatlanadi. Ya'ni farmkomitet tomonidan qayta tekshiruvdan o'tadi. Biz buni oddiy tilda rastamushka deymiz. Bunga ma'lum bir vaqt ketadi. Kamida 20 kun, 1 oy vaqt ketadi. Xuddi shunaqa etap bizni hozirgi kunda mavjud bo'lgan xususiy emlash punktlarida ham mavjud. U vaksinalar ham Yevropada ishlab chiqarilgan bo'lishidan qat'iy nazar, yoki Xitoyda ishlab, ularda ham bor, Hindistonda ishlab chiqarilgan vaksina ham bor, Xitoyda ishlab chiqarilgan vaksina ham bor, i aynan Yevropa davlatlarida. Aynan bizda ham davlat emlash punktlarimizda ham aynan shu vaksinalar bir xil. Ishlab chiqaruvchi kafolatlangan, sertifikati bor. Faqatgina ularni nima deydi, farqi emlash markazlarida pullik emlash markazi o'z nomi bilan ularda pullik xizmat ko'rsatiladi. Davlat poliklinikalarimizda bepul. Rahmat Vazir Paketakon. Endi esa studiyamizga tashrif buyurgan mehmonlarimiz orasida ko'pni ko'rgan onajonlarimiz, qaynonalarimiz mavjudlar. Ular ko'p farzandlarni voyaga yetkazishgan, emlash jarayonlarini boshdan o'tkazishgan. To'g'ri. Ularning fikrlarini ham demak, o'z tajribalaringizni bo'lishsangiz, fikrlaringiz bo'lsa marhamat, biz jonli efirdamiz, dadil-dadir. So'zlaringiz bo'lsa mikrofonni olib, bemalol so'zga chiqishingiz mumkin. Marhamat. Assalomu alaykum. Men bu jonman. Shuning uchun bir narsani so'ramoqchi edim. Meni nabaram bir marta, bunga endi bir ancha bo'lib qoldi, lekin u shu AKDS olgandan keyin, poliklinikada olgandan keyin mazasi qochib, biz juda xavotirga tushib ketdi o'zi. Balnitsaga yotqizib, zo'rqa o'ziga keltirdi o'zi. Bunaqa narsalarni men ko'pini hayotimda ko'p keldim. To'g'risi nimaga desangiz, hozir yoshlarni ko'pidan gaplashsam, poliklinikaga borib AKDS olishga qo'rqishyapti. Faqat hamma ko'pi endi puli bormi, yo'mi, baribir harakat qilishyapti, xususiy poliklinikalarda olishga harakat qilishyapti. Mani navaralarim ham hozir shundan keyin xususiy poliklinikada prevkalarni avaralarim mana xudo xolasi. Hozir holatlari qanday? Hozir endi uni nima qilib vrachlarimiz o'ziga keltirib, hozir yaxshi bo'lib ketdi alhamdulillah. Chunki u juda ham vaziyatimiz yomon bo'lib qoldi. Qolgan emlash jarayonlarini qayerda o'tkazdingiz? Keyin poliklinikada olmadi. Bormadingiz yo'q, yo'q, olgani yo'q. O'shanga men hozir muammolar juda ham chiroyli bo'yapti. Bu muammo anchadan bir ko'tarilmagan. Men ko'pincha ko'chalarda shu hayotimda ko'rib kelaman-da, yoshlar bilan gaplashganimda hamma poliklinikada olishga cho'chiydi. Nimagadir meni hozir xususiyda olinayotgan prevkalarda hech qanaqa unaqa nima bo'lmayapti. To'g'risi, hech bunaqa voqea bo'lmayapti. O'zimni jiyanim o'zimni jiyanimni o'g'li ham shu vaziyatga tushib, hozir kechirasizlar, invalid bo'lib qoldi shu akadesdan keyin. O'zim hayotimda ko'rganim yetibman. Shuning uchun men hayron bo'laman, nimaga, nima uchun? Nima uchun poliklinikadalar shu qarashmayaptimi yoki qanaqadir tashqarida qolib ketyaptimi shu akades nimalari deb o'shanga bir savolim bor edi. Shunga ahamiyatliroq bo'lishligini, chunki farzandlarimizga-ku bu. Kelgandan keyin shu voqea bo'ldi deb o'zini tashavordi, amallab uni amallab o'ziga keltirib oldi. O'zimni navaramda shunaqa voqea bo'lgan. To'g'ri. Shuni iltimos qilardim, bundan buyoq ilohim mana shu nimaniga ko'rib chiqsa, albatta deb o'shani inobatga olishni o'ylardim. Ana endi hamshiralarimizga yuzlanamiz. Emlash jarayoni bu hamshiralarimiz buyrug'i bilan, shifokorlar buyrug'i bilan hamshiralar amalga oshirishadi. Buning uchun alohida tajribalar o'tkaziladimi yoki qandaydir o'quv kurslari bormi emlash uchun? Tevarbo, nima deya olasiz bu haqda? Bor. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Bu bizning hamshiralarimiz 3 yil mana shu davlat tomonidan kollejda o'qitirilgandan tashqari qo'shimcha emas, majburan shu prevka xonasida, emlash xonasida atilabdan o'qitiladi. Bu emlashga bu yuz ko'z prosta qarab anaqa yuzaki qarab bo'lmaydi. Qarab bo'lmaydi. Oddiy shu muzlatkichga saqlanadigan dorilarimiz ham o'zini etaji bor. Qaysi vaksina qaysi qavatida joylashganligi darajasigacha. Yoki bo'lmasam mana hozir sovuq kunlarimizda shunaqangi e'lon qilindiki, mahallalarga borib chiqib ham vaksinatsiya jarayonida poliklinikamizga yetib kelmaydigan o'shatga eksploatatsiya, transportirovka qilish jarayonlarigacha, texnikalarigacha bolani qaysi mahalda qanaqa shunaqa prevka qiladigan emlash hamshiralarimiz borki, har bitta emlashdan keyin shu bolani onasidan yaxshi anaqa o'tib berishadi. Buni xolamizga aytayotgan gaplariga keladigan bo'lsak, unaqa shuncha million bolalarimiz emlanmayapti hozir, lekin bizda imini o'sha narsa ko'rinib qoladi-da.
ana именно центрда олинса зўр бўлади, поликлиникада олса. Лекин шунақа ҳолатларимиз бўлганки, именно шу центрларда олган болаларимиз оғирлашган ҳолатлари бўлган. Чунки ҳамма центрларда ҳам давлатда ўқитиладиган даражада ҳамшираларимиз малакалилари бўлмаслиги ҳам мумкин эмас деб ўйлайсиз. Малакали эмас демоқчи эмасман энди. Тажрибалироқ эмас демоқчиман, чунки у ерда ўқитилиб именно ўша айнан давлат anaqa o'zimizni o'rta tibbiyot xodimlari malaka oshiradigan o'zimizni markazimiz bor, atilabdan o'qitilib, testlardan o'tkazilib, imni o'sha xonaga o'sha majbur ular qonun oldida javob berishadi chunki. Albatta. Qonun oldida imin o'sha xonadagi odam qonun oldida javob beradi o'sha narsalarimizga. Sevara opa, bilasizmi, mana esa biz psixologimizga yuzlanmoqchimizdi. Mana shu ota-onalarimizda Munira opa vaksina olishga nisbatan bir qo'rquv bor, to'g'rimi? Buni yashirmaymiz, Sevara opa. Qarshi bo'lmasangiz, yoningizga o'tirib olsam. Assalomu alaykum. Juda ham to'g'ri aytib o'tildi. Bu yerda mana hozir vrachimizni, pediatrimizni, hamshiramizni hamda Telegram ovozi eshitilgan muxbir onamizni ovozlarini eshitib, bu jonni o'zim ham ona bo'lganman, ham ustoz, ham nabiralarni bo'lsaman. Bu psixolog sifatida shuni aytmoqchimanki, qo'rquv juda ham to'g'ri. Bu qo'rquv yomon ham emas, yaxshi ham emas. Qo'rquv bor narsa, fakt. Qo'rqaman degan so'zning orqasida ishonchsizlik, mavhumlik yotibdi. To'g'ri ta'kidladingiz. Men o'zi faoliyatimni maktabda olib borganimda, oldingi yili 9 dan 12 yoshgacha bo'lgan qizlarni, mana bu jonlar, ona jonlar bilsalar kerak, bachadonda rak xavfidan emlash bo'ldi. Shunda biz ham muammolarga uchradik. Bunda hamma bir bo'lib, bir bo'lib, nima deydi? Ota-onalar ham, bolalar uncha tushunmas ekan, lekin shunda ham hamshiralar birgalikda kirib, emlanish bo'lishini bolalarga aytib o'tishdi. Ota-onalar chaqirtirildi, poliklinikada suhbatlar o'tkazildi, bir marta emas, 2-3 marta. Hatto maktabga poliklinika bosh shifokori ham tashrif buyurdilar. Ustozlar yordamida, psixolog yordamida birin-ketin tushuntirish ishi, bu emlanishlardan mana boshqa yuqori sinfdagi qizlarimiz ham emlanganligi, nojo'ya harakat bo'lmaganligi, kerakli axborotlar, kerakli ma'lumotlar berilgandan keyin 100% emlanishga erishdik biz. Shuning uchun bu qo'rquv so'zining orqasida ishonchsizlik. Albatta bu onaxonimiz hozir mana Telegram orqali audiolarni eshitdik. Albatta bularda mana ishonchsizlik bo'lgan. Aytdilar, birinchi bolamni olib chiqqanda hammasi yaxshi bo'lgan edi deb. Bu qo'rquvni yengish uchun mana hozir hamshiramiz ham aytib o'tdilar. Agar biz statistik ma'lumotlarga murojaat qiladigan bo'lsak, juda ham yer yuzida millionlab aholini bu emlanish orqali hayotda saqlab qolinyapti. Albatta. Albatta guruch ham kurmaksiz bo'lmaydi degandik, bir-ikkita bolalarimizda shunday hollar ro'y berishi bu tabiiy hol. Uni sabablari juda ham ko'p. Mana shifokorimiz aytgandik, hozir men eshitmadim bu bola necha oylikmi, yoshmi? Bu ona qornidan tug'ilishiga bog'liq. Misol uchun bola hali gapira olmaydi-ku, u juda ham kichkina. Agar u sal katta bo'lsa, uni bilishimiz mumkin. Albatta, to'g'ri aytdilar, birinchi shifokorga uchrashlik kerak edi deb, uchrashib, keyin bu muolajalar qilish kerak. Agar bola katta bo'lsa, bolaning o'zi ham muolajaga borish haqida ogohlantirish kerak. Bu har qanday mushak ostiga qilinadigan ukollarda ham bolani, menimcha hamma hozir yaxshi bilsa kerak, ogohlantirish kerak. Nima deganda, qo'rquv juda ham yomon narsa. Qo'rquv psixolog sifatida kichkina tushuntirish berib o'tmoqchiman, ikkiga bo'linadi. Bu qo'rquv odam o'zi jilovlay olishi mumkin bo'lgan qo'rquv bor. Ikkinchi turi esa patologik qo'rquv, fobiya deymiz, u o'ziga bog'liq emas. Buni biz yoshligidan bilib olmasak, bolani umri davomida, hatto katta yosh bo'lguncha u bilan birgalikda bo'ladi. Shuning uchun juda ham xohlardimki, ota-onalarga boladagi bo'lgan o'zgarishlar, bu nimalar? Agar u maktab yoshidagi bog'cha yoshdagi bolada qo'rquv juda ham ko'proq bo'ladi. Chegaralangan barchadan so'z olishga ulgurishimiz kerak. Uni sizga yana albatta qaytamiz. Qo'shimchangiz bor, marhamat. Qo'shimcham bor ediki, mana nimaga bizda vaksinatsiya birinchi umrida, 1 yoshgacha asosan vaksina qilinadi. Asosiysi yana undan ham 6 oyligacha qilinadi. Chunki 6 oylikdan keyin bizda qo'shimcha ovqatlar berish boshlanadi. Bolani o'zi immuniteti tushishni boshlaydi.
6 oyligacha asosan vaksinatsiyamiz qilinishi boshlanadi. Lekin hozir ko'plar poliklinikada o'chirib, borsam unaqa bo'ladi dedi, chasnilarga borishadi. Chasnilarimiz 1 yoshgacha bo'lsin bolangiz, keyin anaqa yurib ketsin, oyoqqa tushib ketsin, lekin keyin olaverasiz, keyin yaxshi xotirjam kasalliklarni boshdan o'tkazib bo'ladi. Qancha organizm yoshroq bo'lsa, 6 oyligacha ona sutidan emib, immuniteti turg'un immuniteti bo'ladi bolani. Kurashishi kuchliroq bo'ladi. Rahmat Sevara opa. Tashakkur deymiz. Ayni lahzalarda o'z taklif va fikrlaringizni Telegram manzilimiz orqali ham bayon etishingiz mumkin. Hozir esa qonun tarafdan shifokorlarning huquq va majburiyatlari qanday ekanligi haqida Shamsiddin Omonov, Bektemir tuman adliya bo'limi boshlig'i bizga ma'lumot beradilar. Marhamat. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Endi har bir davlat organi, tashkilot, muassasalari xodimlarini lavozim yo'riqnomalari mavjud bo'ladi. Ushbu lavozim yo'riqnomalarida ushbu xodimlarning vazifalari, majburiyatlari belgilab o'tiladi. Men tanishib chiqdim. Sog'liqni saqlash vazirining 2013 yil aprel oyidagi 100-chi son buyrug'i bilan aynan emlash xonasi hamshiralarining lavozim yo'riqnomalari ham tasdiqlab qo'yilgan ekan. Ushbu lavozim yo'riqnomasida, demak, asosiy vazifalar sifatida endi ushbu emlash xonasini sanitariya gigiyena talablariga mos holda saqlash, yuqorida aytib o'tilgandek, faqat vrachning tavsiyalariga asosan emlash ishlarini amalga oshirish, hisobotlarni yuritish va boshqa vazifalar, majburiyatlar belgilab o'tilgan. Endi savol tug'ilishi mumkin. Ushbu lozim darajada bajarilmagan hollarda qanday huquqiy oqibatlar olib kelishi mumkin? Ushbu holatda, demak, tergov jarayonlari, surishtiruv jarayonlariga bog'liq bo'ladi. Asosan jinoyat kodeksimizning 116-moddasi va ya'ni xizmat vazifalarini lozim darajada bajarmaganlik oqibatida agar odam bo'lishiga sabab bo'lsa, aynan shu 116-moddaning 3-qismi bilan malakalanib, tegishli choralar ko'rilishi mumkin. Yana bir savol bo'lishi mumkin. Hozir amaliyotda ham men o'zimiz ham ko'p uchratyapmiz. Tahdid, haqorat qilish, ota-onalar tomonidan. Ha, shunaqa holatlar. Agar nohaq holatlar ham bo'lishi mumkin. Demak, agar uni tahdid qilingan yoki unga haqoratli so'zlar bilan munosabatda bildirilgan bo'lsa, shifokorga nisbatan. Endi bu ham surishtiruv jarayonlarida aniq bo'ladi, namoyon bo'ladi. Demak, birinchi navbatda ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksimiz mavjud. Shu kodeksimizni 41-moddasi haqorat qilganlik uchun javobgarlik nazarda tutilgan. Ba'zi hisoblash miqdorini 20 baravardan 40 baravargacha bo'lgan miqdorda jarima solishga sabab bo'ladi. Agar ushbu harakatlar 1 yil davomida takroran sodir etiladigan bo'lsa, bu jinoiy oqibat olib kelishi mumkin. Ya'ni jinoyat kodeksimizning 141-moddasi aynan haqorat qilganlik uchun javobgarlikni nazarda tutadi. Bu bo'yicha endi jarima, axloq tuzatishlari yoki majburiy jamoat ishlariga jalb qilinishi mumkin aybdor shaxslar. Agar yuqorida aytdim, aynan 116-moddasi bilan malakalanadi, aynan lozim darajada bajarilmaganda shifokor tomonidan. Yoki zo'rlik ishlatish bilan qo'rqitish ham mavjud, aynan jinoyat kodeksimizda alohida modda sifatida belgilab o'tilgan. 112-modda o'ldirish yoki zo'rlik ishlatish bilan qo'rqitish deb nomlanadi. Ushbu moddada ham aynan hayotda ko'p uchraydigan voqea hodisalarga aynan shu modda bilan malakalanish holatlari ko'p uchraydi, ya'ni tahdid qilganlik uchun. Endi hamma holatlar ham bu bilan malakalanmaydi. Aynan real xavf mavjud bo'lgan holatda, ya'ni o'ldirganlik yoki zo'rlik ishlatish uchun real holatlar mavjud bo'lsa, ya'ni ko'zi yetsa yoki amalga oshirilish imkoni bo'lsa, aynan shu bilan malakalanishi mumkin. Rahmat kattakon javoblaringiz uchun. Endi esa biz mehmonlarimizga ham yuzlanmoqchi edik. Dilrabo Pardayeva borlar, onaxonimiz. Sizning fikringlaringizga ham quloq tutadigan bo'lsak, marhamat. Yosh onalarimizdan. Assalomu alaykum, o'g'lim bor. Assalomu alaykum. Mana menda 3 farzandim bor. Uchalasini ham emlaganman. Emlatishga vaqtida olib borganman. Juda ham yaxshi natijalari. Pediatrimiz aytganidek, birinchi o'rinda nevropatolog ko'rigidan o'tkazib, uchalasini ham pediatrlarimiz ko'rigidan o'tkazib, keyin emlashga olib borganman. Juda ham yaxshi. Demak, qo'rqmay olib borgansiz emlatishga, to'g'rimi? Juda olib borganman. Qo'rqmagansiz. Qo'rqmaganman hech ham. Juda ham yaxshi natijalar. Poliklinikaga olib borganman, xususiyga emas. Yaxshi bolajonlarim, ahvoli yaxshi lekin. Kim bilasizmi, Madina? Aha. O'zingizga izib bo'ldi. Aylan, aylan. Bemalol.
maktabga, bog'chaga bolalarni olib borayotganimizda sariq kasallikka qarshi emlanganmi deb so'rashadi. Unga spravka ham talab qilishadi. Shu qanchalik to'g'ri? Bu haqida vazirlikka yuzlanamiz. Vazir Mutalova, marhamat. Hozirgi aytib o'tilgan o'sha emlashdan keyingi asoratli reaksiya haqida aytib o'tmoqchi edim. Albatta, bizda bu hozir statistika deb aytib o'tdingiz, mana o'sha bu xizmatda ishlayotganimga 30 yildan ortiq bo'lgan bo'lsa, aynan emlashlar bilan shug'ullanib kelamiz. Haqiqatan bizning respublikamizda o'sha 96-2000 yilgacha bolalar o'rtasida emlashdan keyingi asoratlar, hattoki qizamiq bilan emlanganda o'lim holatlari ham qayd etilgan edi. Lekin bugungi kunga kelib, hozir biza mana hamshiralarimiz ham o'tirishibdi, albatta biza o'qitiladi deyishdi. Biza bu hamshiralarimiz sanitariya epidemiologik xizmati hamda shu malakali pediatrlardan iborat guruhlar bor. Bu guruhlar har yili bu emlash hamshiralarimizni bir yilda bir marta o'sha 3 kunlik o'qitishi amaliyoti bilan birga qayta o'qitib, qo'liga sertifikat beriladi. Hozirgi kunda respublikamiz bo'yicha qo'lida emlash uchun sertifikati bo'lmagan hamshira emlashga jalb etilmaydi. Bunga o'sha vaksinani saqlanishidan tortib, emlash texnikasi va uni emlashdan keyingi nazorat hammasi kirib ketadi. Keyin hozir aytib o'tildi, mana onaxonni ham navralari emlangan ekan. Menimcha bu narsaga ancha yil bo'lgan. Bugungi kunda hozir men Toshkent shahrini misol qilib aytadigan bo'lsam, emlashdan keyin onalarga emlanish jarayonida ogohlantiriladi. Mana bu yildan boshlab hozir shu ota-onalarimiz bilsin, qaysi vaksina nimaga ta'sir qiladi, qay paytda emlanadi degan maqsadda joriy yildan UNICEF xalqaro tashkiloti tomonidan homiyligida bizga shu bolalarimizni, bu yilgi tug'ilgan bolalarimizni har bitta ota-onaga shu emlash kalendari deymiz, pasport immunizatsiya. Shu narsani qo'llariga tutqizib beriladi. Bundan ota-onani o'zi ham voqif bo'lsin. Albatta, organizmga yod oqsil tushgandan keyin unga qarshi reaksiya bo'ladi. Bu har bir organizmi o'zini individual holatda reaksiyasi bor. Kimdadir tinch o'tib ketadi, kimdadir hozir aytib o'tilgan 38-40 darajaga chiqishi mumkin. Kimdir bolani juda ham o'sha asabiy tomondan bezovta qilishi mumkin. Shuning uchun ham bizda hozirgi kunda Toshkent shahrida shunday holatda ota-onangiz qo'rqmasligi uchun aytib ogohlantiriladi. Agar bolangiz emlashdan keyin bezovta bo'lishi tinchimasa, harorati yuqori bo'lib pasaymasa, albatta siz o'sha 03 chaqirasiz. Eng avvalambor o'zingiz shifokoringizga murojaat qilingiz. Va siz shu 03 chaqirgan paytida albatta ayting, qachon qaysi vaksina bilan emlandingiz. Shuning uchun ham ular to'ppa-to'g'ri to'g'ri yo'nalish berib, bolaga birinchi tashxisi to'g'ri qo'yilgandagina unga birinchi ko'rsatilgan tibbiy yordam o'zini o'rnida bo'ladi. Rahmat, vazir asoratdan bo'lmaydi. Efir vaqtimiz chegaralangan, barcha savollarimizga javob olishimiz kerak. Hozir gepatit A'ni aytib o'tdingiz, shuni aytib o'ting. Hozirgi kunda bizning milliy emlash kalendarimizda gepatit A vaksinasi epidemik ko'rsatma asosida ko'rsatilgan. Buni emlash kalendarimizga kiritish uchun buni ustida ko'p ishlar amalga oshirilmoqda. Bu narsa pullikmi yoki pulsizmi? Lekin hozirgi kunda bu pullik. Ota-onalarning o'zini hisobidan. Kelajakda hali bu ham shu 13-chi emas, 14-chi vaksina sifatida bizani shu emlash kalendarimizga kiritish rejalarimiz bor. Lekin bu emlash punktlarida, pullik emlash markazlarida bu vaksina mavjud. Hozir ota-onalarimiz ham o'rganib qolishdi. Narxi menimcha 100 mingdan oshiq, 200 mingga yaqinroq. Lekin bolani bir marta emlansa, bu bolamiz o'zida immunitetni kamida 8-15 yil paydo qiladi. Va u bolamiz uji katta bo'lib bu kasallikka chalinmaydi. Rahmat, ketakon sog bo'ling. Endi esa Kamolaxonga men yuzlanmoqchi edim. Hamshiralarga mana ota-onalarni chaqirganingizda mana shu emlash jarayoniga ularga ularda qanday bir holat bo'ladi? Reaksiyaligi qanday bo'ladi? Marhamat. Kamolaxon, marhamat. Men hamshiraman. Uy hozircha uy bekasiman. Qizlarimni farzandlar, navaralarimni, qizlarimni farzandlarini oldin prevka qilganda hech qanaqa muammo bo'lmagan. Hech sezmagan mana bunaqa reaksiya ham bermagan, bo'lmagan. Hozir o'g'limni farzandlari kichkina. Bittasi 2 yoshar bo'ldi, bittasi yaqinda tug'ildi, chaqaloq. 2 yoshar navaramda qo'rqib turaman prevka olishga. Sabab? O'zim medisina xodimiman, o'shaning uchun juda sinchikliman. Kelinim bilan birgalikda chiqaman.
tekshirib, nima qilasizlar, nima 15-chislardan keyin chaqirishadi. Bitta ochilganda hammasini qilib yuborish bo'lsa kerak degan gaplar bo'ladi. Mana poliklinikalarda qancha muddat avval sizlarga qo'ng'iroq qilib, 1-2 kun oldin chaqirishadi. Kamol opa, men so'zingizni bo'ldim. Avvallar mana onalarimiz aytishadi-da, emlash jarayoni bo'lishidan oldin poliklinikalardan hamshiralar qo'ng'iroq qilib, 2 kundan so'ng emlashga olib boramiz, farzandingizni tayyorgarlik qilib, dori-darmonlarni berib qo'ying deyishgan ekan. Lekin bizning davrimizda bu narsa qandaydir to'xtatildi. Yo'q, 2-3 kun oldin chaqiriladi, 2-3 kun oldin telefon qilib qo'ng'iroq qilinadi. Har doim ham emas. Har doim emas-ku, endi qilinadi. Endi men o'zim meditsina xodimi bo'lgani uchun menga qilib turishadi. Meditsina xodimi bo'lmaganiga shak qilishmasiz sizga ham. Chunki o'zim telefon qilib ulardan so'rab turaman. Mana endi men bitta muammom bor. O'sha 1.5 yashar nabaram oldingi yil ozgina ko'klyush bo'lib o'tdilar. Yengil formasi. Bir marta AKDS bilan polimerit ichirgandik. Unga men o'zi sal yosh kattaroq 6 oydan 7 oydan keyin ola boshladik prevkalarni. Kishiroq tug'ilgan edi, vesida, o'shaning uchun hali kilosiga ko'paysin, sal o'ziga yaxshiroq bo'lsin unaqasi deb sal yosh kattaroq, yosh 7 oy 8 oylikda ola boshladik. Keyin AKDS bilan polimerit ichirdim. Shuni orasida 1.5 yosh bo'lganda yengil formasi ko'klyushki bo'lib o'tdi. Yengil formasi. Bu yengil formasi deganim ko'klyush bo'lib uzoq yo'taklab yurdi. Lekin yengilroq bo'ldi. Keyin уже prevkaga ancha midat anaqa qildik, biz dam oldik prevkadan. Keyin bir chiqqanimizda aytdiki, baribir AKDS olishingiz mumkin dedi. Yengil forma ko'klyush bo'lsa ham AKDS olish mumkinmi? Hozir taqin 2 ta AKDS olish kerak, unamaram. Rahmat katta. Aynan mana shu savolingiz bilan biz pediatrimizga yuzlansak. Marhamat. Nima deya olasiz bu borada? Assalomu alaykum. Ko'klyush bo'lib o'tgan bolalar bichni olisha odatiy holda olishadi ADS ili ADSM. Ko'klyushli komponentini chiqarib tashlagan vaksina bor. Bo'g'imi bilan stalbnyak ichidi. Shuni olishadi. Rahmat. Vazir opa, bir savol yana tug'ildi. Mana hozir COVID jarayonida emlash jarayoni qanday kechayapti? Sizning navaringiz agar 3 yoshga asosan bizda tibbiy cheklov bo'lib bolalar AKDS olmasa 3 yoshgacha o'sha tibbiy cheklovdan sog'lomlashtirilgan vaqtda bu bolani emlashga harakat qilamiz. Agar 3 yoshdan oshgan bo'lsa, hamda hozir aytib o'tdingiz, ko'klyushi o'tkazgan bo'lsa, pediatr aytgandek, uni ADSM anataksin bilan 2 marta emlab, vaksinatsiyani tugatishimiz shart bo'ladi. Keyingi emlashlari hammasi milliy emlash kalendari asosida emlanishi shart. Endi bugungi kunda mana hozir hammamizga ma'lum, butun dunyoda hozir COVID infeksiyasi bo'yicha epidemik jarayon ancha murakkab. Bunda bizda ham respublikamizda 15 martdan boshlab karantin e'lon qilindi. E'lon qilindi deb ota-onalar vahma, qo'rquv bilan bolalarni emlashga olib chiqmadi. Bizni tavsiyamiz hamda Jahon sog'liqni saqlash tashkilotining tavsiyasiga ko'ra bizga bu infeksiya rivojlangan paytda o'zimizni rejali emlashlarimizni o'z vaqtida olib borishdan qo'rqishimiz kerak emas. Ota-ona ham qo'rqish kerak emas. Nima sababdan? Bu albatta bizni hozir rejali emlashlarimiz hammasi milliy emlash kalendari bo'yicha aynan COVIDga qarshi immunitetni hosil qilmaydi. Lekin boshqa infeksiyadan, masalan, qizamiqdan, masalan, epidparatitdan, bo'g'ma kasalligidan, shol kasalligidan bolalarimizni himoya qilamiz. Agar biz shu ota-onalar va farzandlarni o'z vaqtida olib chiqib emlatsalar, bu nafaqat o'zingiz farzandingizga, ya'ni jamoa immunitetini ham pasaymasligiga olib kelar ekanmiz. Rahmat. Shuning uchun o'z vaqtida farzandlarni emlatish bu juda ham katta samara beradi. Bugungi mavzuda sizni qanday fikrlaringiz, takliflaringiz bor? Marhamat, o'zingizni tanishtirib bir daqiqa texnik nosozlik, mikrofonni almashtirib olamiz. Jonli efirda shunday holatlar ham bo'lib turadi, aybga buyurmaysiz. Assalomu alaykum. Marhamat. Shayxon Tohir tumani Eshangzar mahalla fuqarolari yig'inidan xotin-qizlar ishlari bo'yicha mutaxassisman. Oilaviy poliklinika bilan mahallaning ham juda ham birgalikda tushuntirish ishlari olib borishdi. Shu emlash jarayonida juda ham katta foydali anaqalari, yo'nalishlari bor. Albatta.
Negaki mahalla fuqarolar yig'inida har shanba kuni salomatlik kuni deb e'lon qilingan. Shu shanba kuni oila poliklinikadan shifokorlarimiz, hamshiralarimiz birgalikda shu mahallamizdagi ayollarni, qaynonalarni hammasini yig'ib, davra suhbatlari o'tkazamiz va tushuntirishlari kelishadimi? Kelishadi, chaqiramiz, kelishadi. Davra suhbatlari o'tkazamiz. Ularning savollariga o'zlarini shu qiziqtirgan savollariga javoblarni olishadi. Shu emlash bo'yicha ba'zi bir yosh kelinlarimiz, yosh qaynonalar shu nima deydi, salbiy holatlar bo'yicha xolashmaydi emlashlarni. O'shanda oilaviy poliklinika hamshiralar bilan shu shifokorlar bilan birgalikda ularga tushuntirish ishlari olib boramiz. Rahmat kattakon. Demak, bilasizmi, Bobur, bugun juda bir baxtli munozarali holat kechayapti. Barcha bizni teleekran orqali kuzatib o'tirgan onalarimiz o'zlari uchun kerakli bo'lgan xulosalarni olishyapti deb umid qilyapmiz. Endi esa bir Sevara opaga ham yana bir bora yuzlanadigan bo'lsak, vaksina olgan bolalar ma'lum bir preparatlarni ichishlariga ruxsat beriladimi? Ma qaysi dorilarni ichishga ruxsat bor? Masalan, holati o'zgaryapti deymiz. Ko'pchilik onalar AKDS olishni istashmaydi. Bu stereotip darajasiga ko'tarilgan bir holat bo'lsa kerak deb o'ylayman. Mana olib qarasangiz, mana qo'rquv deymiz-a, qo'rquv ham bir immuniteti tushish. Shu bolangizga mana ona emizadimi bolasini? Shu xavotir bolaga ham o'tadi hisobda. Albatta, albatta. Shu mana faqat poliklinikaga, medsestraga yoki hamshiraga emas, o'sha hamma yukni vaksina qilgandan keyin oilada ham yoki mana bizda o'zbekchilik, millichilik deymiz-ayu, o'sha bola emlangan bola qolib ketib qoladi-da, o'zini vazifalari bilan shug'ullanib ketib qoladi kelinlarimiz. Emlangan bola bo'lgandan keyin 3 kun, 4 kun hamma narsani esdan chiqarib, o'sha bolaga parvarish o'shanga qaratilish kerak. Albatta, preparatlar masalasida. Preparatlarga to'g'ri keladigan bo'lsak, albatta u shifokor maslahati bilan emlangandan keyin, bola kelgandan keyin shifokor maslahat beradi. Temperaturasi 37.5 bo'lganda hech qanday preparat emas, faqat ko'proq suv berib turasiz bolangizga yoki o'sha vaksina qilingan joyiga har xil emas, imminda o'sha maslahat berilgan, shifokor berilgan tavsiyaga bog'liq kompressli qilinadi. Agar ismas 38 dan oshganda yana isitma tushiruvchi preparatlar, o'sha ham shifokor tavsiyasi bilan 3 kun o'sha ismalayotgan bola yoki 3 kun oralig'ida albatta hamshiralarimiz telefon orqali emas, borib uyiga ko'rib, bolani ko'rib, imni o'sha emlangan joyigacha tekshirishadi. Rahmat. Uzr so'raymiz, efir vaqtimiz bizni chegaralangan. Demak, bugungi talk show'mizdan biz bir xulosaga kelsak bo'ladi. Bobur, demak, bolalarimizni albatta emlatishimiz zarur. Ota-onalar esa 3 kun davomida bolalarga alohida e'tibor bilan qarashsa va farzandlari kelajakda sog'lom va aqlli bo'lib voyaga yetadi. Shifokorlar esa bu borada o'zlarini kasblariga astoydil mashaqqat bilan sidqidildan yondashsa ham nur ustiga a'lo nur bo'lardi. Aynan mana shunday holatlarda emlash haqida turli xil mushmushlar ham balki ko'paymasmidi. Hozircha biz sizlar bilan xayrlashamiz. Kelgusi gap chiqdi ko'rsatuvda yana didor g'animat uchrashguncha omon bo'ling aziz. Salomat bo'ling.